Jusanning markaziy jangi yarim og'ir vazn toifasida 79 kg. Boshlandi qadrli do'stlar. 6 raundlik jang birinchi raundiga start berildi. Nursulton Ro'ziboyev o'sha MMA janglarida bevosita boks mahoratini ham ishga solganini ko'rganmiz. Bu safar esa u haqiqiy boks ringida jang olib bormoqda, ya'ni uning qarshisida professional bokschi. Hozir o'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba Ro'ziboyevga yetib bormadi. Ro'ziboyev esa qo'lining uzunligidan unumli foydalangan holda hozir raqibni masofada ushlab turibdi. O'ng qo'lda aniq zarba yo'llashga ham muvaffaq bo'ldi Ro'ziboyev. Bahrom Payazov esa uni himoyasini yorib o'tishga payt poylamoqda. Hozircha aniq zarbalar kamroq. Anchagina ehtiyotkor ruhda davom etmoqda jang. Ikkilik zarbasi Nursulton Ro'ziboyevdan himoyaga tegdi. Va yana bir zarba o'ng qo'lda. Bahrom Payazov qarshi hujumda o'z raqibini tutib olishga harakat qilmoqda, ammo Nursulton Ro'ziboyev kuchli ikkilik zarbasini yo'llamoqda. Yana bir tanaga zarba Nursulton Ro'ziboyevdan. Va yana bir to'g'ridan o'ng qo'lda yo'llangan zarba. Ro'ziboyev raqibiga hujum uyushtirmoqda. Ring burchagiga taqqab oldi Payazovni. Payazov esa himoyada. Tanasiga zarbalar berishga harakat qilmoqda Ro'ziboyev. Ammo aksariyat va raqib buni sezdi. Referi vaqtni to'xtatdi, ammo bu hali hisob ochilishi emas. Raqibga vaqt, demak Payazovga vaqt berdi hozir o'ziga biroz kelib qolishi uchun.
Cəng davam etədi. Yana bir doğrudan yollangan zarba ve round nihoyasiga yetdi. İkinci round boshlandi. Ring markazida Ruziboyev. Jang davom etadi. Payazov raqibni kutib olmoqchi. Ruziboyev esa asosan demek ki hücum pozisyonu tanlagan. Karşı hücumda Ruziboyevga zarba yollashga harakat qilib ko'rdi Payazov. Ve bir zarba aniq borib tegdi. Nursulton Ruziboyev ham bunga javob zarbasini yo'lladi. Tanaga zarba Ruziboyevdan. Himoya joyida Payazovda. Yana bir aniq va kuchli zarba. Nursulton Ruziboyev hujum qilishda davom etmoqda. Ruziboyev asosan jep zarbalar orqali raqibni chalg'itmoqda ve asosiy zarbasini o'ng qo'lida yo'llamoqda. Nursulton Ruziboyev Andijon viloyatida tavallud topgan 1993-yil. Bahrom Payazov esa 1985-yilda Toshkent viloyati Zangiota tumanida. Hozir Payazov kanatdan tashqariga chiqib ketdi zarba natijasida. Hisob ochilmoqda. Knockdown holati deya topdi hakam buni. Demak, qadrli do'stlar, jang o'z nihoyasiga yetdi. Nursulton Ruziboyev 2-chi raundda texnik nokaut evaziga g'alaba qozonmoqda. Omadli debyut. Uning yaqinlari ushbu g'alaba bilan qutlamoqda. U endi professional boksda ham o'z jangiga, demak, o'z jangini o'tkazdi hamda hisobiga g'alabani yozib qo'ymoqda.